Assalomu alaykum, hurmatli yutubadalar, kanalimiz obunachilari. Mini traktorlarimizga 1,5 metrlik jatkalarimiz keldi optim narxlarda. Bunda yangi dizayn ishlab chiqarilgan, yangi o'zgarishlar kirgan. Mana e'tibor bersanglar, mana tepadagi parraklar qalinroq pastdagiga nisbatan, ko'rib turganlaringdek, mana qalinroq. Xo'p. Hammasi shunaqa 1,5 metrli jatka 5 qator, mana 5 qatorda 10 qator, 2 qatorli parrak vertikal pichog'i bor. Ko'rib turganlaringizdek, reaper jatka, universal jatka. Xo'p, mana data 2029 sentyabr chiqqan, 1,5 metrda oladi. Mana ko'rib turganlaringizdek. Mana orqalari. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati 2 tumani, Toshkent shahar, Chilonzor. Bemalol murojaat qilib telefon qilishingiz mumkin. Toshkent shahar 90-370-0280, Qashqadaryo viloyati 2 tumani 90-005-4145. Videoni birinchi ko'rib turganlar, birinchi marta tomosha qilayotganlar, obuna bo'lib like tugunchasini bosib qo'yamiz. Aqqo'ganlar gumburlatib like ni bosib tashlayveramiz. Tekin.